Yo'q, aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha. Zo'ridan bormi? Bor, aka, zo'r. Javobni gaping. 100 talik, брат. Ko'rsatasizmi? Yo'q, ketdi. Zo'rimi? Вообще zo'ri. Ha, to'xtang, mashina o'tyapsan, hozir ko'ramiz. Ha, yuringchi bu yoqqa. Yuring, yuring. Yuringchi. O, Nimalar deyapsiz? Nima bular, aka? Qarang, aka, mahsulot. Voy, o'zingiznikimi deyman, hamma yoq o'zi. Aka, o'zani. Mana buni menga og'aynim bergan, bir marta ishlatganman. Вообще zo'r narsa bu. Qanday? Zo'rmi haqiqatdan? Zo'r edi. Bu nima mana bulari? Жирнитель. Nima deydi? Suv muzlab qolmaydigan. Mana не замерзает. Konsentrat ham bor. Voy. Hamma narsa bor. Yo'q. Dizelda yursangiz, dizelga ham bor присадка, брат. Yo'q. Dizel. Motor moylarimiz. Aka, Aka. Mana buni bilasiz, mana Epika, to'g'rimi? Постоянно shu moy yeyishlari borda. Nima qilsa, mashinaga Moyi. javobmi? Javobmi? Quyiladigan, aka. Просто bitta quying va mashinangiz va o'zingiz mazza qilib oladi. Aka, bular nechi pul hammasi? Nechi pul bu? Ya, ot bilan tuya bo'larmidi? Siz bitta ishlating. Bo'ldi, aka. Qani? Ko'ramiz endi, xudo xohlasa. Qanaqa bo'ladi. Rahmat sizga. Joningiz sog' bo'lsin. Hop.